Tanbihul Ghafilin. Nabi va rasullarning sayyidi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni. 10-chi bobi. Yana tavba haqida. Ibn Abbosdan rivoyat. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tavba eshigini zikr qildilar. Umar ibn Xattob: "Ya Rasululloh, tavba eshigi nima?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Tavba eshigi mag'ribning orqasidadir. Uning ikki tabaqasi tillodan, dur va yoqutdan qoplangan. Eshikning birinchi tabaqasi bilan ikkinchisining orasi tez yurar ulovga mingan kishiga 40 yillik yo'ldir. Bu eshik Alloh taolo mahluqotlarni yaratgandan beri ochiqdir. Toki quyosh g'arbdan chiqquncha Allohning bandalaridan qaysilari haqiqiy tavba qilsa, uning tavbasi o'sha eshikdan kiradi." Muaz ibn Jabal aytdi: "Ota-onam sizga fido bo'lsin, yo Rasululloh. Haqiqiy tavba qanday bo'ladi?" Aytdilarki: "Gunohkor o'zidan o'tgan gunohga pushaymon bo'lmog'idir. So'ngra Alloh taologa uzr aytib, bu gunohlarni qaytib qilmaydi. So'ng quyosh bilan oy bu eshikka botadi. Keyin ikki tabaqa qaytib yopiladi. Ikkovining orasida nima bor bo'lgan bo'lsa, hammasi yig'iladi. Go'yoki ikkovining orasida na bir teshik, na bir yorug' bo'lmagan holatga aylanadi. Shu vaqtdan keyin tavba qabul qilinmaydi. Islomda qilingan yaxshiliklari foyda bermaydi. Magar oldin muhsin bo'lgan bo'lsa, foyda beradi. Va bu Alloh kalomida bordir. Parvardigoringizning ayrim oyatlari keladigan kunda esa, ilgari iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik kasb qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda bermas." An'om 158-chi oyat. Abdulloh ibn Mas'ud, Alloh undan rozi bo'lsin, aytadi: "Tavba-i nasuh, ya'ni tavba qilib, keyin bu gunohlarga qaytmaslikdir." Yana aytadi: "Tavba eshigi ochiqdir. U har kishini qabul qilguvchidir. Uch kishidan boshqa. Birinchisi, kufrning boshi shaytonna. Ikkinchisi, xatolarning boshi odamning o'g'li Qobilna. Uchinchisi, payg'ambarlarni o'ldirganlarni." Aytdilar: "Tavba qiluvchilarning eshigi mag'rib tomondan ochiqdir. Orasi 40 yillik yo'ldir. Ular yopilmaydi toki quyosh g'arb tomonidan chiqqunicha." Abu Hurayradan Alloh undan rozi bo'lsin rivoyat qilindi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Tavba havoda muallaq osilib turadi. U kecha-yu kunduz nido qiladi. Kim meni qabul qilgan bo'lsa, u azoblanmaydi. Bu nido dunyo tugab, quyosh mag'ribdan chiqqunga qadar davom etaveradi. Qachonki quyosh mag'ribdan chiqsa, u qabul qilinmaydi." Bu xabarlarda tavbaga undash bor. Bundan ravshanlik shulki, tavba qilsa, undan tavba qabul qilinadi. Alloh taolo mu'minlarni tavbaga chaqiradi. Aytadiki: "Barchalaringiz Allohga tavba qilinglar, ey mu'minlar. Shoyatki najot topsalaringiz." Nur surasi 31-chi oyat. Ya'ni Allohning azobidan najot topishlaringiz uchun va uning rahmatiga erishmoqligingiz uchun tavba qilingiz. Alloh bayon qildiki, tavba hamma yaxshiliklarning kalitidir. Albatta, mu'minlarning najot topishi uning tavbasidandir. Mu'minlarga tavba qilishlarini buyuryapti: "Ey iymon keltirgan bandalar, Allohga xolis tavba qilinglar." Keyin tavbadan so'ng ular uchun qanday karomatlar bo'lishini bayon qildi. "Shoyatki Parvardigoringiz sizlarning yomonlik gunohlaringizni o'chirib, ya'ni sizlardan gunohlarni Alloh taolo o'chiradi va ostida daryolar oqib turadigan jannatga kiritur." Tahrim 8-chi oyat. Ya'ni oxiratda sizlarga tagidan suvlar oqib turuvchi va mevali daraxtzorlardan iborat bog'lar beradi. Ularga xabar berdi: "U tavba qilguvchilarning gunohlarini kechiruvchi zotdir." Alloh taolo boshqa oyatda: "U taqvodor zotlar yaxshi yomon kunlarda infoq ihson qiladigan, g'azablarni ichlariga yutadigan, odamlarning xato kamchiliklarini af etadigan kishilardir. Alloh bunday yaxshilik qiluvchilarni sevadi. U taqvodor zotlar
qachon biron bir noloyiq ish qilib qo'ysalar yoki qandaydir gunoh ish bilan o'zlariga zulm qilsalar, darhol Allohni eslab, gunohlarini mag'firat qilishini so'raydigan, har qanday gunohni yolg'iz Allohgina mag'firat qilishini bilgan hollarida qilgan gunohlarida davom etmaydigan kishilardir. Oliy Imron surasi 135-oyat. Ya'ni katta gunohlarni qilsalar. Oyatning ma'nosi bunday. Kishilar bir buzuq ishni qilsalar va o'zlariga zulm etsalar, Allohni esga oladilar. Ya'ni gunoh qilayotgan vaqtlarida Allohdan qo'rqadilar va undan gunohlarini kechirishini so'raydilar. Qilgan gunohlari ustiga davomli bo'lmaydilar. Gunoh ustiga gunoh qilmaydilar. Ular o'zlari qilayotgan ishlarining gunoh ekanini bilib turadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Albatta men Allohdan gunohimni kechirishini so'rayman va Allohga bir kunda 100 marta tavba qilaman." Boshqa xabarda: "Ey odamlar, Allohga tavba qilinglar. Men bir kecha kunduzda 100 marta tavba qilaman" dedilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldingi va keyingi gunohlari kechirilgan holda tavba qilsalar-u, gunohi kechirilgani yoki kechirilmagani ma'lum bo'lmagan kishilarcha, ular nechun Alloh taologa har zamon tavba qilmasin va tilini qanday qilib doimiy istig'for bilan mashg'ul qilmasin? Ibn Abbos, Alloh undan rozi bo'lsin, deydiki: "Alloh kalomida aytdi: balki inson oldinda kelgusi hayotida ham fisq fujur qilmoqni xohlaydi." Qiyomat surasi 5-oyat. Ya'ni gunohlarini qilib kelaveradi, tavbasini kechiktiradi. U yaqinda tavba qilaman deydi. Hattoki yomonlik ustida o'limni topguncha cho'zadi. So'ngra o'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yaqinda tavba qilaman deb aytuvchi halok bo'ladi. Mu'min kishiga to o'lim yetguncha har vaqt Allohga tavba qilmog'i lozim bo'ladi. U o'lim paytida tavba qilguvchi bo'lsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiluvchidir." Alloh taolo aytdi: "U bandalardan tavba tazarru qabul qiladigan, yomonliklarni af etadigan va qiladigan ishlaringizni biladigan zotdir." Shuro surasi 25-oyat. Ya'ni gunohlardan o'tadi agar tavba qilsalar va qaytsalar. Tavba gunohlarga qalbi bilan pushaymon bo'lmog'i, tili bilan istig'for so'rashi va gunohlarga hech ham qaytmaslikni ko'ngliga tugishidir. Abdulloh ibn Mas'ud, Alloh undan rozi bo'lsin, aytadi: "Kimiki faqat yakka yagona ulug' Alloh taolodan kechirim so'rayman deb 3 marta aitsa, uning gunohlari kechiriladi, agar dengizning ko'piklaricha bo'lsa ham." Abu Qaloba aytdi: "Albatta Alloh taolo iblisni la'natlagan paytda iblis muhlat berishni so'radi. Alloh unga muhlat berdi. Sening ulug'ligingga qasamki, bandangning qalbidan joni chiqqunicha chiqmayman" dedi. Alloh aytdi: "Ulug'ligimga qasamki, bandamdan tavbani to'smayman toki nafasi chiqqunicha. Allohning rahmatini va o'z bandalariga yumshoqligini ko'ring. Albatta ularni gunoh qilganlardan keyin ham mu'minlar deb atadi." Alloh taolo aytdi: "Barchalaringiz Allohga tavba qilingizlar, ey mu'minlar. Shoyatki najot topsangizlar." Nur surasi 31-oyat. Tavbadan keyin ularni yaxshi ko'rdi. Alloh aytdi: "Albatta Alloh taolo tavba qiluvchilarni va o'zlarini mudom pok tutuvchilarni sevadi." Baqara surasi 222-oyat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi: "Gunohiga tavba qilgan kishi go'yoki gunohi yo'q kishiga o'xshaydi." Ali ibn Abi Tolibdan rivoyat qilinadi: "Bir kishi men bir gunoh qildim" deb aytdi. Hazrati Ali: "Allohga tavba qilgin, keyin bu gunohlarga qaytmagin" dedi. U aytdi: "Men tavba qildim, yana gunoh qildim, yana qaytdim." Hazrati Ali: "Allohga tavba qil, keyin bu ishni qilmagin" dedi. Haligi kishi: "Qachongacha yo Ali?" dedi. Ali aytdi: "To shayton mag'lub bo'lgunicha." Mujohid aytdi: "Alloh so'zida, albatta Alloh tavbalarni qabul qilish, faqat bironta gunohni nodonlik bilan qilib qo'yib, so'ngra darhol tavba qilgan kishilar uchundir.
Niso surasi 17 oyat. U aytdi: "Nodonlik qasddan qilish." Aytdilar: "O'limdan boshqa barcha holat tavbaga yaqindir." Ya'ni o'lim paytidagi tavba qabul qilinmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra rivoyat qiladi: "Agar banda bir gunoh qilsa, keyin aytsa-ki, yo Allohim, men gunoh qildim, yoki men bir gunoh sodir qilib qo'ydim, meni kechirgin" deb aytsa, Alloh taolo aytadi: "Bandam gunoh qildi. Bildiki, uning Parvardigori gunohlarni kechiradi va shu gunoh bilan jazolamaydi. Bas, bandamning gunohlarini kechirdim." Bu narsalarning hammasi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hurmatlari uchundir. Oldingi ummatlar gunoh qilsalar, ularga halol narsalar harom qilinardi. Ulardan biri gunoh qilib qo'ysa, eshigida yoki peshonasida falonchining o'g'li falonchi bu gunohni qildi deb yozilganini topardi. Alloh taolo bu ummatning zimmasida bu ishni yengil qilib qo'ydi. Bas aytdi: "Kim biron bir yomon ish qilsa yoki o'z joniga jabr qilsa, so'ngra Allohdan mag'firat so'rasa, Allohning mag'firat qiluvchi va mehribon ekanini topar, ko'rar." Niso surasi 110-oyat. Har bir mu'min musulmon kishi Alloh taologa kecha-yu kunduz tavba qilmog'i lozim bo'ladi. Mujohid aytdi: "Kim kechasi bo'lganda va kunduzi bo'lganda tavba qilmasa, u zolimlardan bo'libdi." Banda uchun Alloh taologa hamma vaqt tavba va 5 vaqt namozlarda ijtihod qilmog'i lozim bo'ladi. Chunki Alloh taolo 5 vaqt namozni bandalarining gunohlarini poklaguvchi qildi. Katta gunohlardan boshqalarini. Alqama rivoyat qildi. Abdullah ibn Mas'ud aytdi: "Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga kelib, yo Rasululloh, bog'da bir xotinga duch keldim. Uni quchoqlab o'pdim. Boshqa ishlarni ham qildim. Faqat jimo qilmadim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir soat jim qoldilar. So'ngra bu oyat tushdi: "Kunduzning har ikki tarafida va kechadan bir bo'lagida namozni to'kis ado qiling. Albatta yaxshi amallar yomonlik gunohlarni ketkazur. Bu quloq tutuvchilar uchun eslatmadir." Hud surasi 114-oyat. Ya'ni kunduzning ikki vaqtida Alloh taolo uchun namoz o'qing. U bomdod, peshin, asr namozlaridir. Kechaning bir bo'lagi, ya'ni shom va xufton namozlarini Alloh taolo uchun o'qing. Albatta yaxshi amallar yomonlik gunohlarini ketkazur. Ya'ni 5 vaqt namoz bu oradagi gunohlarga, agar katta gunohlar bo'lmasa, kafforat bo'ladi. Ana shular tavba qiluvchilar uchun tavbadir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam u kishini chaqirdilar va bu oyatni o'qib berdilar. Hazrati Umar, Alloh undan rozi bo'lsin, so'radi: "Yo Rasululloh, bu oyat asosan u uchunmi yoki hamma insonlar uchunmi?" Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Odamlarning hammasi uchundir." Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar: "Har bir kishi uchun ikki farishta qo'yiladi. Ikkovi u bandaning amallarini yozadi. O'ng tomon sohibi amin, chap tomon sohibidan ustundir. Agar banda bir yomon ishni qilsa, chap tomon farishtasi undan yozaymi deb so'raydi. O'ng tomon farishtasi 5 ta gunoh qilgunicha to'xtab turgin derkan. Vaqtki 5 ta gunoh qilsa, chap tomon sohibi yozaymi deb so'raydi. O'ng tomon sohibi 1 ta yaxshilik qilgunicha to'xtab turgin deydi. Vaqtki 1 ta yaxshilik qilsa, o'ng tomon sohibi aytadi: "Albatta bizga xabar keldiki, 1 ta yaxshilikka 10 ta yaxshilik yoziladi. Kelgin, 5 tasini 5 ta yaxshilik bilan o'chiramiz va qolgan 5 ta yaxshiligini yaxshiliklarga qo'shib yozamiz." Shu paytda shayton qichqirib aytadi: "Qachon odam farzandiga yetaman?" Abu Hurayra, Alloh undan rozi bo'lsin, aytadi: "Bir kecha xufton namozini o'qiganimdan keyin payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning oldilaridan chiqdim. Bir payt yo'l ustida turgan, yuzini o'ragan bir xotinni ko'rdim. Aytdi: "Ey Abu Hurayra, men katta gunoh qildim.
men tavba qilsam bo'ladimi? Nima gunoh qilding deb so'radim. Men zino qildim va zinodan bo'lgan bolani o'ldirdim. Shunda unga halok bo'libsan, halok bo'libsan. Allohga qasamki, senga tavba yo'q dedim. U qattiq qichqirib hushidan ketdi. Men esa yo'limda davom etdim. Keyin o'zimga o'zim aytdimki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oramizda tursalaru, men fatvo berayman. Tongni ottirib, ertalab Rasulullohning sallallohu alayhi va sallam oldilariga kirdim. Yo Rasululloh, bir xotin mendan kecha falon falon fatvoni so'radi. Men shunday shunday deb fatvo berdim. Payg'ambar alayhi salom aytdilar: Bizlar Allohnikimiz. Albatta Allohga qaytguvchimiz. Sen Allohga qasamki, ey Abu Hurayra, halok bo'libsan va halok qilibsan. Ular Alloh bilan birga boshqa biron ilohga iltijo qilmaslar va Alloh o'ldirishini harom qilgan biror jonni nohaq o'ldirmaslar hamda zino qilmaslar oyatidan to Alloh ularning yomonlik gunohlarini yaxshilik savoblarga aylantirib qo'yur. Alloh mag'firatli, mehribon bo'lgan zotdir. Furqon 68-70 oyatigacha nozil bo'lganda sen qayerda eding dedilar. So'ngra payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning oldilaridan chiqdim. Men Madina ko'chalarida yugurar va kecha mendan fatvo so'ragan ayolni menga kim dalolat qiladi deb so'rardim. Bolalar Abu Hurayra jinni bo'libdi derdilar. Keyin kechasi o'sha xotinni oldingi joyda uchratdim va payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning aytganlarini unga bildirdim. Unga tavba borligini aytdim. Xursandligidan qichqirib yubordi va mening bir bog'im bor. O'shani qilgan gunohim uchun kafforat etib kambag'allarga sadaqa qildim deb aytdi. Alloh kalomida zikr qiladi. Magar kim tavba qilsa va iymon keltirib solih amallar qilsa, bas Alloh ana o'shalarning yomonlik gunohlarini yaxshilik savoblarga aylantirib qo'yur. Alloh kechiruvchi, rahimli zotdir. Furqon 70-chi oyat. Ba'zilar aytadilar: Albatta banda gunohlardan tavba qilsa, o'tgan gunoh amallarining hammasi yaxshiliklarga aylanadi. Shuningdek, Ibn Mas'ud Alloh undan rozi bo'lsin aytdi. Inson qiyomat kunida kitobiga qaraydi. Avval gunohlarini ko'radi, oxirida yaxshiliklarini. Keyin birinchi kitobga qarasa, uning hammasida yaxshiliklarini ko'radi. Abu Zar G'afforiy payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan qilgan rivoyatda ham shunga o'xshashdir. Alloh kalomida o'shalarning yomonlik gunohlarini yaxshilik savoblarga aylantirib qo'yur deydi. Uning ma'nosida aytiladi: Yomon amaldan solih amallarga aylanadi. Yomon amallar o'rnini yaxshilik amallari egallashi uchun Alloh taolo muvofiq qilib qo'yadi. Chunki Alloh taolo aytdi: O'shalarning yomonlik gunohlarini yaxshilik savoblarga aylantirib qo'yur. Alloh kechirguvchi, rahimli zotdir. Ya'ni tavbasidan oldingi qilganlarini kechirguvchi, tavbadan keyin ularga rahim qilguvchi zotdir. Biling ey birodar, kufrdan ulug'roq gunoh yo'q. Alloh taolo aytdi: Ey Muhammad, kofir bo'lgan kimsalarga aytingki, agar kufrlardan to'xtasalar, o'tgan gunohlarim mag'firat qilinur. Anfol 38-chi oyat. Endi kufrdan boshqalarini qo'yavering. Hasan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladi. U zot aytdilar: Agar sizlardan birortangiz osmon va yer orasining to'laligicha gunoh qilsa, keyin tavba qilsa, Alloh uning tavbasini qabul etadi. Yazid Raqqoshiy aytadi: Bizga Rasulullohning minbarlaridan turib Abu Hurayra xutba o'qidi. Xutbada aytdi: Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan eshitdim. Ul zot aytdilarki: Odam Alloh uchun basharning eng hurmatlisidir. Alloh taolo qiyomat kunida unga 3 uzrni aytadi: Ey odam, men yolg'onchilarni la'natlaganimda va yolg'onni yomon ko'rmaganimda albatta butun zurriyotingga rahim qilardim. Lekin men tomondan bu so'z haq sobit bo'lgandir. Men jahannamni kofir, jin va dinsiz odamlarning barchasi bilan
o'ldirurman. Sajda surasi 13-chi oyat. Va unga aytadi: "Ey odam, men sening zurriyotingdan hech kimni do'zoxga kirgizmayman. Do'zox bilan azoblamayman. Men o'z ilmim bilan bildimki, zurriyotingdan bir toifani agar dunyoga qaytarsam, albatta dunyoda yomon ishlarga qaytadi. Keyin bu ishdan qaytmaydi, tavba ham qilmaydi. Faqat ana shularni do'zoxga kirgizaman. Ey odam, men seni o'zim va zurriyoting o'rtasida hakam qildim. Tarozining oldiga tur va ularning amallaridan senga nima yetishini ko'r. Kimga bir misqol yaxshilik og'ir kelsa, unga jannatdir. Hattoki men do'zoxga zolimlarni kirgizishimni bilgaysan." Oysha radhiyallohu anha rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Yozilgan gunohlar 3-tadir. Alloh kechiradi, Alloh kechirmaydi. Alloh u narsadan hech narsaga teginmaydi. Alloh kechirmaydigan gunoh Allohga shirk keltirishdir." Alloh taolo aytadi: "Albatta kimda kim Allohga shirk keltirsa, Alloh unga jannatni harom qilur va borar joyi do'zox bo'lur." Moida surasi 72-chi oyat. Alloh kechiradigan gunoh o'z nafsiga zulm qilishi, o'zi va Robbisi orasidagi zulmlardir. Alloh biror narsani tark qilib qo'ymaydigan gunoh bandalarning ba'zilariga ba'zilari qilgan zulmdir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Albatta qiyomat kunida qiyomat ahllari huquqlari ado qilinadi. Ya'ni bir-biridan o'ch olinadi. Hattoki shoxsiz qo'y uchun shoxli qo'yni bog'latib uni suzdiriladi. Banda husumatchisini rozi qilishga intilishi lozim. Agar gunoh o'zi bilan Alloh orasida bo'lsa, albatta Alloh mehribon zot. Istig'for so'rasa, u gunohlardan kechadi. Agar gunoh uning bilan odamlar orasida bo'lsa, u kishiga mazlumni rozi qilish zarurdir. Modomiki husumatchisini rozi qilmasa, unga kechirim so'rash, tavba qilish foyda bermaydi. Agar bu dunyoda rozi qilmasa, oxiratda uning yaxshiliklaridan olinadi. Bu haqda xabar kelgan." Faqih Alloh rahmat qilsin aytadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Sizlar ummatimdan bo'lgan muflislarni bilasizlarmi? Bizning nazarimizda muflis na dirhami, na dinori, na matosi bo'lgan kishidir" deyishadi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Ummatimdan muflis qiyomat kunida namoz bilan, roza bilan birga buni so'kdi. Bunga tuhmat qildi. Zinokor buning molini yedi. Buning qonini to'kdi. Urdi" degan hujjatlar bilan keladi. Mana shu ishlari uchun yaxshiliklardan olinadi. Agar yaxshiliklari tugasa, foyda zarariga hukm qilmasdan oldin uning xatolaridan olinadi. So'ngra uning ustiga xatolari tashlanib, do'zoxga yuboriladi. Allohdan tavbaga muvaffaq bo'lishimizni so'raymiz. Albatta, tavba qilishda sobit bo'lish tavbadan qattiqdir." Muhammad ibn Sirin, Alloh undan rozi bo'lsin, aytadi: "Bir yaxshilik qilib, so'ng uni tark qilishdan saqlan. Chunki birov tavba qilib, keyin yana gunohga qaytib najot topgan emas. Tavba qilguvchi ajalini ikki ko'z orasida bilmog'i lozim bo'ladi. Ya'ni qilgan tavbasida sobit bo'lishi va o'tgan gunohlarini tafakkur qilmog'i, istig'forni ko'paytirmog'i lozim va tavbadek ulug' ne'matga musharraf qilgani uchun Allohga shukr qilish va qiyomat kunidagi savoblar to'g'risida o'ylash kerak bo'ladi. Chunki qiyomat savoblari to'g'risida o'ylash insonni ezgulikka undaydi va qiyomatning azoblari to'g'risida o'ylash insonni yomonliklardan qaytaradi." Abu Zar, Alloh undan rozi bo'lsin, aytadi: "Yo Rasululloh, Musoning sahifasidagi narsalardan xabar bering" deb so'radim. Ul zot aytdilar: "Unda qissa va ibratlar bor. Do'zoxning borligini ishonch bilan bilib, kulib yurgan kishiga ajablandim. O'limning haqligini ishonch bilan bilib, xursandchilik bilan yurgan kishiga ajablandim. Hisob kitobni ishonch bilan bilib, gunohlar qilib yurgan kishiga ajablandim. Qadarni ishonch bilan bilib, xafa bo'lgan kishiga ajablandim. Dunyoni bilib, dunyo ahliga aylanib,
xotirjam yurgan kishiga ajablandim. Jannatni ishonch bilan bilib, yaxshi amallar qilmagan kishiga ajablandim. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uning payg'ambaridir. Abdulloh ibn Mas'ud, Alloh undan rozi bo'lsin, bir kuni Kufa nohiyalarining bir mahallasidan o'tdi. U yerda bir to'da fosiqlar to'planishib aroq ichardi. Ular orasida Zazon degan qo'shiqchi ham bor edi. U yog'och urib qo'shiq aytardi. Uning ajoyib ovozi bor edi. Abdulloh ibn Mas'ud bu ovozni eshitib aytdiki, bu ovoz bilan Qur'on o'qilsa naqadar yoqimli bo'lardi deb. So'ngra ridolarini boshlariga qo'yib o'tib ketdi. Zazon u kishining ovozini eshitib, bu kishi kim deb so'radi. Shunda aytishdi, Rasulullohning do'sti Abdulloh ibn Mas'uddir. Nima dedi deb so'radi. Ular aytishdi, agar bu ovoz Qur'on o'qish uchun bo'lganda naqadar chiroyli ovoz bo'lar edi dedi. Uning qalbiga qo'rqinch tushdi va turib asbobini yerga urib sindirdi. Keyin shoshilib borib u kishini topdi. Ro'molchasini bo'yniga qo'yib Abdullohning oldida yig'lay boshladi. Abdulloh uni quchog'iga olib ikkovi ham yig'lashdi. Keyin Abdulloh, Alloh yaxshi ko'rgan odamlarni qanday yaxshi ko'rmagan. So'ngra Zazon gunohlarga tavba qilib Abdullohning yonida qoldi. Qur'onni o'rgandi. Ilm va Qur'ondan nasibasini oldi. Hattoki ilmda katta imomlardan biriga aylandi. Ko'p xabarlarda Abdulloh va Zazon to'g'risida naql kelgan. Alloh ikkovidan ham rozi bo'lsin. Faqih Alloh rahmat qilsin aytadi. Otamning hikoyat aytayotganini eshitdim. Bani Isroilda bir fohisha xotin bor edi. Uning jamoli odamlarni fitnaga solguvchi edi. Uning eshigi hamisha ochiq bo'lardi. Har kishi uning eshigi oldidan o'tsa, hovli va eshik oldidagi so'rida o'tirganini ko'rardi. Kim unga qarasa, fitnalanib qolardi. Agar uning oldiga kirishni xohlasa, 10 dinor yo ko'proq yo ozroq hozirlab kirishi kerak edi. Keyin uning oldiga kirishga ruxsat berilardi. Bir kuni uning eshigi oldidan bir obid kishi o'tib qoldi va nigohi hovliga tushdi. Xotin so'rida o'tirgan edi. Uni ko'rib, unga mahliyo bo'lib qoldi. So'ngra o'z nafsi bilan kurash boshladi. Alloh taologa bu narsani qalbidan ketkazishini duo qilib so'radi. Undan bu narsa ketmadi. U o'z nafsiga qattiq toqat bilan bardosh berardi. Hattoki o'zining bor narsalarini sotib, unga yetarli bo'lgan dinorlarni to'plab, o'sha xotinning eshigi oldiga keldi. Xotin pulni o'zining vakiliga topshirishini buyurdi va qaysi vaqtda kelishini va'dalashdi. Belgilangan vaqtda u xotinning oldiga keldi. Xotin ziynatlanib, uyida so'risida o'tirar edi. Obid kirib keldi. U bilan so'ri ustida o'tirdi. Qo'lini unga cho'zib uzangan vaqtida Alloh taolo uni o'z rahmati bilan to'g'riladi. O'tgan ibodatlarning barokatidan qalbida shubhasiz mening bu holatimni Alloh taolo ko'rib turibdi degan haybat paydo bo'ldi. Men harom ish ustidaman, endi hamma amallarimni bekor qiladi deb qalbiga qattiq qo'rquv tushdi. Tizzalari qaltirab, ranglari o'zgarib ketdi. Xotin unga qarab, rangi o'zgarganini ko'rib, "Senga nima bo'ldi?" deb so'radi. Shunda Obid, "Men Allohimdan qo'rqaman. Mening ketishimga ruxsat bergin," dedi. Shunda xotin aytdi, "Sho'ring qursin. Menga yetishni odamlar orzu qilishadi. Senga nima bo'ldiki bunday qilasan?" Shunda Obid, "Men Allohimdan qo'rqaman. To'lagan pulim senga. U senga halol. Mening ketishimga ruxsat bergin," dedi. Shunda xotin, "Sen avval bu ishni qilmaganga o'xshaysan," dedi. "Yo'q, qilmaganman." Shunda xotin, "Sen qayerdan bo'lasan? Isming nima?" deb so'radi. U falonchi qishloqda turishini va ismini aytdi. So'ngra xotin, "Mayli, keta qolgin," dedi. Obid uning oldidan chiqdi. U o'ziga vayil, ya'ni azob va o'limni chaqirar, boshiga tuproq sochardi. Qo'rqinch xotinning ham qalbiga kirdi.
o'ziga o'zi aytdiki, bu odam birinchi gunoh qilishi ekan. Shu ishi uchun unga shunchalik qo'rquv tushdi. Men esa necha yillardan beri gunoh qilib kelaman. U qo'rqadigan Robbi mening ham Robbim-ku. Mening qo'rqinchim unikidan qattiq bo'lishi kerak deb Allohga tavba qildi. Eshigini berkitib, bevalik kiyimini kiydi. Keyin ibodatga kirishdi. Alloh xohlaganicha ibodatda bo'lganidan keyin o'ziga o'zi aytdi. Agar men haligi kishiga borsam, shoyat meni xotinlikka olsa, undan din ishlaridan ta'lim olardim. Menga Allohning ibodatiga yordam bo'lardi deb tayyorlanib, molidan va xodimlardan olib, o'sha obid aytgan qishloqqa yetib borib, obidni so'radi. Obidga bir xotin so'rayotganini xabar qilishdi. Uning oldiga chiqdi. Xotin uni ko'rib, yuzini ochib o'zini tanitdi. Obid uni ko'rib tanidi. Ava u bilan oralarda bo'lgan ishni eslab, qattiq qichqirib shu joyda jon berdi. Xotin xafa bo'lib, men uning uchun chiqqandim. U o'ldi. Uning qarindoshlaridan xotinga muhtoji bormi? Shoyatki meni xotinlikka olsa dedi. Aytdilar, uning bir ukasi bor, lekin moli yo'q. Xotin aytdiki, buning og'irligi yo'q. Menda ko'p mol bor. Ukasi keldi va unga uylandi. Undan 7 o'g'il tug'ildi. Hammalari Bani Isroilda payg'ambarlardan bo'ldilar. Alloh taolo bilguvchiroqdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.